Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 11 fevral, haftani chorshanba kuni, 2026-yil. Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bozorning manzili Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kunlari bu bozor bo'ladi. Ertalab bozor 6 da boshlanadi, kunduzi 11 gacha bo'ladi bu bozor. Xo'p, bozorga vaqtliroq kelaverasizlar. Endi bularni bir narxi bilan, razmeri, materiali qanaqa, shular bilan tanishamiz-da. Xo'p, bularni razmeri 50 dan 60 gacha ekan. Narxi donaga ham, pachkaga ham 45 ming so'mdan ekan. Xo'p, Materiallar nomini aytib yuboraymi? Materiali bu yerda мрамор bor ekan, Jazlayin, jazlayin, HB, HB, uch xil material. Bambuk ham bormi? Ha, bambuk ham bor to'yganlarim. Bambuk ham bor ekan. Keling, aka. Xo'sh, mana arqa tomoni. Ana uzunlari qanchadan? Xo'p, narxi 45 ming so'mdan ekan. 45 ming so'm Mana bambuk. Bu ham narxi. 55. Ha, sotuvchi xolani telefon nomerini aytamiz. Telefon nomeringiz nechi edi, xola? 94lik 94lik 065 065 168. 11 68 ga telefon nomeriga telefon qilaverasizlar, a? Oxiri aytildi, mana nomerlar ham. Xullas, 45 ming so'mdan. Lekin razmerim razmer.